Oldi yopiq, orqasi ochiq. Asal босоножка larimiz kelgan qizlar, hammasi prям bir-biridan chiroyli, ishoninglar, bir-biridan asal turadi. Расцветка lari ham shunaqangi chiroyliki, hammasini olginglar keladi ko'rsanglar. Ko'ryapsizlarmi? Ranglari ham trenddagi ranglardan. Mana. Xohlasanglar shunaqa нежный балетка larimiz ham bor. Тапочка larimiz, балетка larimiz ko'rayotgan bo'lsanglar, bunaqa балетка larimiz ham bor. Teglari ham yumshoqqina. Oyog'inglar sizlarni duo qiladi bularni kiyib olsanglar. Ko'rasizlarmi? Tovarlarni ko'pginaligini. Tezroq, tezroq olib olish kerak. Моделька larimiz uchun shunaqa chiroyli босоножка larimiz ham bor. Jasminda tuflilari ham bor bularni.